Sizlar bilan yana o'sha Kamron bo'ldi. Do'stlar, bugungi videoda biza yangi kelgan bitta Warzone bor, futbol o'ynaydigan. Shuni o'ynab bitta ko'ramiz. Hozir qayta aytaman, topib olayda shuni. Nima bu? Yo'q. Qayerda shu? Mana qiziqarli futbol. Hozir mana shu. Mana shu edi. Shuni bugun o'ynab ko'ramiz. Bo'lmasa bosdik. Odamlar 6 ta bo'lishi kerak ekan, 3ga 3 o'ynaymiz ekan. Voy voy, ko'p o'zbeklar kiryapti-yu. Bo'ldi, boshlandi o'yin. Mana shunaqa ko'p yozadi-yu mana 23 darajani pastida. Shunaqaligiga qaranglarda, agar kam yozsa yaxshi emas, agar ko'p yozsa yaxshi, zo'rda. Kam yozsa erinadi-da ko'plar. Lekin bu erinmasdan shuncha yozib qo'yibdi. Bungada bitta zo'rda. Men buni 2-3 marta o'ynab ko'rdim. Zo'r ekan, lekin nima bo'ldi hozir? Qani to'p? Mana ekan. Maniki qani? Ha, mana bizaniki. Shunaqa qilib bilib olsak bo'ladi. Ana u narigilarniki. Давай, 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 давай. Imo. Uchirib yubordimi? U nimaga talashyapti? O'zini komandasida ham talashar ekan. Uchirib yuborish kerak edi. Bitta ko'rganim. Mana. Bo'ldi, to'p qani? Buni bir nima qilish kerak? Давай, давай, mana. Uchirib yubordi-yu, mana u yuribdi. Yo'q, no. Balat, 1ga 2ga 0 yutqazyapmiz-a. No, faqat men o'ynayapman. Ikkita sherigim umuman o'ynayotgani yo'q. Qani to'p? Asa. Bu Zaynab qilarkan-yu uchirib. Bu nima bunaqa nogiron to'p? Mani personajimmi, to'pimmi nogiron? Давай, давай, bitta gol, bitta gol, bitta gol, bitta gol bor. Qani to'p? Mana-ku to'p. Qoch. Yo'q, keladi baribir. To'pni nima qilsa-da keltiradi-da shu. Nima qiladi endi bu? Bab menga keladi to'p, hozir qaranglar. Bu tepib yuboryapti. Mana, bab menga keladi bu to'p. Bilet, anaviga borish kerak, borish kerak. Borish kerak, urmash kerak. Давай, давай, comeback, comeback, comeback. Comeback. Bolani o'ynagisi ham kelmaydi hozir comebackdan. Aldab o'tdim-da, lekin ochiq qorotaga ura olmaganim hozir alam qilib turibdi-da. Yaxshi o'ynab Neymar bo'lyapman-u. Nima qilyapman hozir men bu yerda? O'zim bilmayapman-da, shu ochiq qorataga ura. Bu toblik ham nogironlik qilib turibdi-da. Qayoqqa otilasan? Tepib boraman, aldab o'tib ketaman, keyin ketaveraman. Men Neymarman-u. Bo'ldi, raund meniki, jigarlar. Do'stlar, comeback. Endi bitta like bosasizlar comebackka. Mana comeback. O'zim ikkita golda kirdim, bitta ham gol o'tkazmay 3 ta gol urdim. Buni hat-trick. Comeback. Qoch. Mana moldi deb qoldim. Uni faqat aldayapman men. O'ynab bilmayapti, yo ukasi o'ynayaptimi? Ukasi o'ynayaptimi bilmayman. Do'stlar. Qayoqqa ketyapti bu? Shoshilyapti bu. Qanaqa gol uraman? Давай. Unga bormaslik kerak u top. Ular keldi. Menga berib yubordi. Voy jinni, menga berib yubordi. Voy jinni, qani top? Topni ko'rish qiyin bo'lyapti. Qayoqqa? Давай, gol. Qaytardi baribir. Men o'zimkiga olib ketyapman. Jinni. Men sheriklar yo'qotib tursa bo'lmadimi? Zaynab qildi o'sha sheriklar. Давай. Aldab o'taman men, Neymarni. Zaynab ekan bu sheriklar. Блядь, men sherik Zaynab bor-u, chiqarib kerak. Men sherikni. U yaxshi o'ynashni boshladi, gol o'tkazmay. Ukasiga berib qo'ygandim telefonni. Nimani? Bu mani to'pim nogironmi desam, uniki battar nogiron ekan. Ketay. Mana to'p qayoqqa ketdi? Bu aldashni ham bilmayapti-yu. Bu mana nima qilib aldadan ketaveramanmi? Mana to'p hozir tushadi. Mana. Qilamiz. Endi oldiga o'tib olamiz, mana qilamiz. Mana bo'ldi do'stlar. Aldandi u bechora bola. Bizning driblingimizga tupurib qo'yganmi degandim. Unaqa ochiq orata berdi va biza gol uramiz. Va shu bilan jigarlar, mana unda ikkita gol-ku, menda 6 ta gol nima edi unaqa? Adolat bo'lmadi, lekin adolat bo'lmadi. Adolat bo'lmadi lekin. Adolat. Mayli do'stlar, shu yerda. Videomiz tugaydi. Hammaga xayr. Shunaqa agar nima kerak bo'lsa, tadbirlardan, mana ko'rdinglar, tadbirlardan kirdim. Futbol desalar ham ko'p futbollar chiqadi. Lekin bunaqa zo'r ekanda, lekin. Mayli, bo'lmasa hammaga xayr. Sizlar bilan Kamron bo'ldi. Hammaga xayr, do'stlar.